bismillahir rohmanir rohiym <TARGÜLT> keyingi savol ot go'shtini ba'zilar halol desa ba'zilar harom deyapti qaysi biri <tari> to'g'ri alhamdulillah vatu ot go'shti masalasi hanafiy mazhabini o'zida biroz uh, ilk oldingi mutaqaddim hanafiy ulamolar bilan mutaahir hanafiy ulamolarning demak qarashlari orasida farq bilan farq qiladi demak ot go'shti uh, ilk mutaqaddim hanafiy ulamolar imom abu hanifa rahmatulloh alayhining o'zlarini fatvolari bilan o'sha davrdagi sharoitdan vaziyatdan odamlarning holatidan va mo'min musulmonlarning otga uh, bo'lgan ehtiyojidan kelib chiqib otning go'shtini makruh deb aytilgan ammo keyinchalik ot e, haqidagi kelgan hadislarni ulamolar o'rganib uni vazifasi jihod uchun e, minish davri tugaganligi bugungi kunda endi uni o'rniga boshqa e, e, vositalar ko'payib ketganligi e'tibori bilan demak otni so'yib yemoqlikka ruxsat berganlar ayniqsa mutaaxir hanafiylar bu masalada kenglik bor bir shu e, o'rinda qiziq holat bor o'zi aslida hambaliy va shofiy mazhablarda ot go'shtida kenglik bor ya'ni bizdan ko'ra hanafiylardan ko'ra hambaliylar va shofiylarda kenglik bor ammo ular bugungi kunda hech qaysisi yemaydi bizda ulardan ko'ra biroz bu borada oldingi davr ulamolarning hanafiy ulamolarning ilk davrdagi mutaqaddim ulamolarning fatvolari agarchi hozir mutaahirlar ruxsat bergan bo'lsa bo'lsada bizda alhamdulillah iste'mol qilinadi demak ot go'shtini iste'mol qiladiganlar hech bir harajsiz hech qanaqa bir makruhni yoki boshqa bir narsani qilmasdan yeb iste'mol qilayotganlarini bilsalar shuni o'zi kifoya qiladi auzu billahi mina shaytonir rajim bismillahi rohmanir rohim